My brother Guess. Oqqona jonim, bu temir zidlarda qolib ketdi mani yoshligim. Oqqona jonim, nega osmon hammaga bir xil narsa, bizga bo'lsa qafas ichida? Oqqona jonim, nega dardim bir olam, lekin hamrohim yo'q? Oqqona jonim, qilgan xatolarimdan rohatini topadi kimlar? Mani hayotim sani hayotingga o'xshab ketadi, shu sababi notalarim yuraginggacha boradi. Hammasi oldingida Mers yoki qora Camry, qora oynalar, dinamikalardan eski maktab. Bu rayonda dollar yosh avloddan ham tezroq ulg'aydi. Devor ortida qo'shnilarim g'iybati, yaqinda ish o'rnini neyrosetlar almashadi, vazirlar o'z o'rnini blogerlarga topshiradi. Ko'chalarim bo'sh, osmonim tortiladi, go'yoki makonim mani g'alati aylanadi. Bu olamda ikki dunyo bor, shuni unutmagin: bittasi real, ikkinchisi bo'lsa virtual. Man birinchisi do'stim, lekin doim bo'lardim yaxshi yashashim uchun ikkinchisiga talpinardim. Sabr qilgin, o'zbek, sani davring ham keladi. Ataman bo'lishimman akalarimdan o'rgandim. Qashshoqlik belli ham, aqlli ham sindiradi. Sog'liqni sotolmaysan, lekin olib qo'ya olasan. Ruhing bilan sevib azobsiz qololmaysan. Bir marta sotganligi mandek qaytib ishonmaysan. Man yengilliklarni ko'rmayman, qaytanga yarataman. Ruhimni torlarida перебор o'ynayman, maestro провинциальный rayonni ko'chasi. Mani ruhim qo'shiq kabi, demay yana kuylayman. Oqqona jonim, bu temir zidlarda qolib ketdi mani yoshligim. Oqqona jonim, nega dardim bir olam, lekin hamrohim yo'q? Oqqona jonim, nega osmon hammaga bir xil narsa, bizga bo'lsa qafas ichida? Oqqona jonim, qilgan xatolarimdan rohatini topadi kimlar? Yashash yo'lborishga arzimaydi hech qachon. Ko'tarilsa tobuting, obro'ying oshar, ishon. Shunaqa zamonlar, odamlar notavon. Yaratganni o'rniga yaratilgandan so'rasa, ko'namiz bariga, tinch bo'lsa bo'ldi oilamiz. Lekin har kunimiz ko'milamiz g'amxonamiz. Chorasizmi yo'q, qaror yo'q, fikrimiz har qayerda. Hayotimiz bevafo tulkilar to'la zamonda. Taqdiringda bo'lmasa, peshonangga yozolmaysan. Yozilgan bo'lsa agar, uni o'chirolmaysan. O'lganingda gunohingni atrofga socholmaysan, lek hayotligingda savobi tekinga olasan. Zalolat yoki azob, qaysi biri yonma yon? Qing'ir yo'lga kirganingda dushmaning tursa tayyor. Tanangdan oqsa qon, shoqollar yugurarkan, bo'rilar yolg'iz bo'lsa der kecha qilarkan. Oqqona jonim, bu temir zidlarda qolib ketdi mani yoshligim. Oqqona jonim, nega osmon hammaga bir xil narsa, bizga bo'lsa qafas ichida? Oqqona jonim, nega dardim bir olam, lekin hamrohim yo'q? Oqqona jonim, qilgan xatolarimdan rohatini topadi kimlar?